Assalomu alaykum do'stlar. Demak, Yevropa hayoti haqida yana gapirishda davom etamiz. Mana bu Lidl supermarketlar tarmog'i aslida bu juda katta tarmoq va demak, bu asosan yevropaliklar savdoni xaridni shu yerlardan qilishadi. To'g'ri, kichkina-kichkina do'konlar ham mavjud. Lekin asosiy savdo shu yerdan. Demak, bizga o'xshab yirik dehqon bozorlari yoki demak katta butun bir ko'p biznes ko'p do'konchilardan iborat bo'lgan demak bozordan iborat emas asosan. Mana shu bu germanskiy kompaniya hisoblanadi va asosan to'g'ridan to'g'ri birinchi qo'ldan shu dehqonlardan va o'zini kompaniyalaridan mahsulotlarni olib keladi. Shuning uchun eng arzoni ham shular bo'ladi va eng yaxshi narxlarni ham bera olishadi. Ichkariga ham kirib ko'ramiz. Ichkarisi juda katta. Asosan bunda asosiy kiraverishlar aksiya qoladi va narxlar berishadi. Har xil narxlar. Eng aksiyadagilari. Va bular haqiqiy aksiyalar ekan. Hisoblanadi. Nevalar. Agar anda oq turgan bo'lsa, demak, narxi o'zi o'zgarmagan, hech qanday aksiyasiz holatda 99 yevro turibdi. 99 sent. Yevro emas. Agar anda bo'lsa, demak, qizil bo'lsa chegirmasi bor degan. Ana narxi 1001 yevro 69. Shuning uchun mevalar. Bu mevalarni juda chiroyli to'plab. Keyingi videolarda ko'rishguncha.